Azizlar, eslatib o'tamiz, bugun 27-iyun sanasi matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni. Sana munosabati bilan bir necha hamkasblar, qadrdon ijodkorlarni studiyamizga taklif etyapmiz. Navbatdagilari studiyamizga kirib kelish arafasida. Albatta, ular ham ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqimizni, elimizni, yurtdoshlarimizni ko'nglidan joy olgan ijodkorlar, boshlovchilar qarshi olasiz. Abduvosit Sarimsoqov hamda Feruz Muhammad qarshingizda. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimiz xush ko'rdik. Rahmat. Bayram bilan tabriklaymiz. Albatta, ijod qozonida qaynayotgan, bugungi kunda yurtdoshlarimizga taniqli bo'lib ulgurgan, ularning qalbidan joy egallagan ijodkorsiz. Chin ma'noda bugun siz bilan suhbat qurayotganimizdan biz ham baxtiyormiz. Ko'p savollarni siz o'zingizni o'sha qarshingizdagi intervyu oluvchingizga berardingiz. Bugun bizdan savollarni kutasiz. Feruz, bu gaplar siz to'g'ri ketdi. Xush kelibsiz. Marhamat, Umidaxon, choydan qo'ying aziz mehmonlarimizga. Undan oldin yaxshi choy qo'yib berishim kerak, Rustambek. Bu gapirtiradi yo'q. Lekin choy bilan alda olmaysiz bularni, bilasizmi? Bilaman. Marhamat, Abdovostiki. Xush kelibsiz. Feruz, marhamat. Keyingi paytda lekin ijtimoiy tarmoqlarda Abduvostiki sizni ko'pchilik o'sha muxlislar, e'tibor beruvchilar, kuzatuvchilar chaqib oluvchi boshlovchi sifatida qabul qilib qolishdi. Abu Sohaga qanday qilib o'tib ketdingiz o'zi? Yo'q, nima qarasam, men boshqa sohadan kelib aktyorlik qilishyapti-yu, mana ular ochib qo'ydi. Nonimiz yarimta bo'lyapti-da, shuning uchun jon kuydirib. Yo'q, men jurnalist emasman, xotirlanglar, jurnalist, mana o'ng qo'limda o'tiribdilar. Men jurnalist emasman, boshlovchiman. O'zi umuman boshlovchi bo'lib kirib kelganman. Aktyor bo'lib emas. Nega qanday? Aktyor bo'lib o'qiganman. Bir ikkita qiziqish bor edi, boshqa aktyorlikka o'qishimdan oldin boshlovchi bo'lganman. O'shandan davom etib kelganman. Albatta. Endi dasturga tayyorgarlik jarayoningizda savollar muallifi o'zingizmisiz yoki muallif xizmatidan foydalanasizmi? Kameraga olib montaj qilmayman faqat, bo'ldi. Hammasini o'zim qilaman. Kameraga jamoamiz bolalar olishadi, bolalar montaj qilishadi. Qolgan hamma narsani o'zim qizim endi o'sha ortirgan bilimim yoki bo'lsa shu bagajdan tajriba chiqib, ha, tayyorlanaman, iloji boricha boshqalarni intervyusiga o'xshamaslikka harakat qilamiz. O'zi hamma intervyu oladiganlar shunga harakat qiladi. Albatta. Savollar oldindan tuziladimi yoki jarayonni o'zida tug'iladimi ko'proq? Yo, oldindan tuziladi. Oldindan tuziladi. Oldindan tuzib olaman. Birinchisi muxlislarga o'zim savolim, ismingizga suhbatdoshimga. Keyin muxlislardan savol. O'sha savollarni ba'zi bir qaltislarini o'zingizga ham berib ko'rasizmi? O'zingizdan o'tkazib ko'rasizmi? Berib ko'raman. Nimaga berasiz bunaqa savollar demoqchi bo'lsangiz, nimaga bermasligim kerak? Nimaga kimnidir va o'zimni aldashim kerak? Aslida qanaqa yashasak, shunaqa ko'rinishimiz kerak degan fikrda fikrlayman. Hozir siz bilan bilasizmi deb gaplashib yurib, chiqib bilasanmi degandan ko'ra, bor haqiqatni aytaman. Hali menga ko'p suhbatdoshga keladigan suhbatdoshlarimiz ham yo profilimni oling, ham yo profil rabochiy mana deydi. Rabochiy emas profili bilan ko'rinadi-ku ko'chada baribir. Faqat bekitib deyman-da, misol. Endi meni qarashim shunaqa, balki noto'g'ridir, kimdir uchun tomoshabinlar, siz uchun, bular uchun. Reallik qiziq siz uchun, to'g'rimi? Ha. O'ziga xoslik kerak. Shuning uchun ham ko'pchilikni aytadi. Lekin men harakat qilmayman o'ziga xoslikka. Bu bolan gapiyapti haqiqatga, men realroq, qosh ko'ziga o'smi qo'yilgan variantni yaxshi ko'rmayman. Realni bormi bor deydi, oq-oqdek, qora-qoradek ko'rishi, ko'rsatishi, ko'rsata olishi xolayman. Feruzbek, sizda esa intervyularda birozgina ehtiyotkorlikni sezamiz, bulardan farqliroq ko'rinishda. Ya'ni neytralroq yondashishga harakat qilasiz. Buning boisi? Hayotda shunaqaman o'zi. Demak, o'zingizdan kelib chiqib, a? Boshida faoliyatimni boshlagan vaqtimda menga ko'pchilik boshqa odamlarni tavsiya qilardi. Sen mana shunaqa qilsang, bu umuman YouTube olamda non yeya olasan derdi-da. Keyin endi imkon qadar harakat qilardim o'sha qani shunaqaroq o'sha emotsiyada berishga, boshqa qilishga. Ayta olasizmi kimlarni tavsiya qilishgan? Endi sayyot.com ni tavsiya qilishgan. Lazizla Shokul bor. Ya'ni sal bezbetroq bo'lishing kerak deyishgan, to'g'rimi?
Endi jab bel-bel desak hozir ular ham xafa bo'lar. Prosta. Yo'q, men ularga nisbatan aytmayapman. Umuman sizga qo'yilayotgan talab bo'yicha shunaqa taklif bildirishgan. Shunaqa bo'lmaydi. Yo'q, mana ular ochiqroq harakat qilardi-da. Qanaqa misol uchun dangalroq deylikmi, shunaqa. Misol ular ham zo'r ishlagan, zo'r harakat qiladi, hozir ham zo'r harakat qiladi. Prosta o'sha menga misol Ben boshidan o'sha uyatchanligim boshqa bo'lgan o'sha boshidan kameradan chunki bizda kamera bilan ishlash o'rganmaganmiz bu hayajonim ortib ketgan keyin yana bir ikkita sabablar bo'lgan o'sha sabablar tufayli biroz meni ruhim qanodir sinib qolgan cho'kib qolgan keyin o'z-o'zidan bu ruhiyatingiz sizga ta'sir qiladi kontent qilayotganingizda keyin yoningizdagi odamga ta'sir qiladi uni nigohlari boshqa bo'ladi keyin oxiri Ey deganman. Yo'q qilaman, shu o'zim bo'lib qilaman, yo bo'lmasa umuman qilmayman. Borimcha qabul qiling deyishga majbur bo'lgansiz oxiri. Abdubosit aka, sizchi internetni afzal ko'rishingizga nima sabab bo'lgan? Tinchlik. Muammosizlik. Har bir ijodkor o'sha ijodiy mahsulot tayyorlash jarayonida baribir hammaga birdek yoqib bo'lmaydi. Kimnidir yomon gaplarni eshitishga, tanqidlarga quloq tutishga to'g'ri keladi. Har ikkalangizda ham o'sha tanqidga uchragan paytlaringiz. Men chempionman bu borada. Aha. 100% chempionligingizni nimalar bilan izohlashdingiz? Haqiqat tuqqaningga yoqmaydi. Oyna tutiladi deb ijodkorlarning hammasini ishlayapti. Men balkim kimligida o'rinli, kimligida o'rinsiz oyna tutib qo'ygandim. O'sha o'rinsizlari qabul qila olmaydi. Ular meni aytotdi-yu, bu prima unga boradi-da. O'shandan keyin xohlagan gapini yozadi-da. Lekin Men hozir juda ham chiroyli qilib, ribandis qilib olib boradigan bo'lsam ham yozishadi. Chunki u negativ Feruzda ham bor, sizda ham bor, menda ham negativ bo'ladi hamma. Hech kimga birdek yoqib bo'lmaydi. Qaysi ijodkor bor, faqat ijod uchun ishlayotgan, xalq uchun ishlayapmiz-ku. O'shalarni ham fikrini inobatga olish kerak baribir. Albatta. Qaysidir ma'noda. Abdubosit aka shaxsiy blogingizni ko'rib qoldik. Feruz bilan intervyu qilgansiz. Aynan o'sha bir yo'nalishda faoliyat yuritayotgan ijodkor sifatida. Nega aynan Feruzni taklif etdingiz? Nimasi e'tiboringizni tortdi? Feruzda mening yoshim katta, tajriba Feruzniki mendan kattadi. Chunki YouTube'da anchadan beri boshlagan, keyin bugungi kunda faoliyat yuritayotganlardan qo'rqmasdan ayta olaman. Birinchidan zolik darajaga qo'yaman, hurmat qilaman. Sababi maslahatdan olganman bu o'zidan, buni bekitmayman. Andan yosh bo'lsa ham birinchi boshlaganligidir balkim yoki o'zini ilmi, fikri, bilimidir. Bugungi kunda nima deydi? Internetda shunaqa faoliyat ko'rsatganlarning ichida menga ijobiy ta'sir o'tkaza olgan boshlovchi sifatida hurmat qilaman. Siz nima degansiz, demagansiz Abdubosit aka haqida? Yonlarda o'tirib so'rash qiziq bo'larkan. Yo, dog'da qoldirdim degan ko'rsatuvdan men bular bilaman. Men o'zlariga ham aytganman. O'sha paytda kitob o'qigansiz o'sha yerda, to'g'rimi? Ha, o'sha yerda, to'g'ri. Endi amalmaqa narsa. Misol o'zlari juda zo'r inson. Misol qaysidir qahramon tanlashda adashadilar deb bilaman. Endi buni ham ochiq aytish kerak. Qaysi qahramonlarda adashdilar? Endi bu shart emas. Prosta men o'ylaganim misol uchun Abdubosit aka o'rningizda bo'lganlarda aytardilar. Balkim bu to'g'ri bo'lardi. Men lekin noto'g'ri deb bilaman. Tushunarli. Demak to'g'ri qahramon tanlash kerak intervyu jarayonida. Siz ham noto'g'ri qahramon tanlab qo'yganmisiz? Bo'lgan. Kim bo'lgan u? Chiqarmagan paytlarim bo'lgan. Ha, demak yoqmagan intervyu sizga. Qaysi jihati bilan? Endi misol uchun har bitta odam o'zini bir qanaqadir ko'ngliga tutgan missiyasi bo'ladi-da. Hozir bizlar shunaqa bo'layapmizki, o'sha bir-birimizga haqiqatan ham qaysidir ijodiy taraflama qarama-qarshiligimiz bor. Lekin men hozir ham biroz avval ham so'rashdi, Abdubosit aka haqida fikr. Bular yaxshi inson. Balkim o'sha internetda shu narsa borki, internet ham bu bir o'ziga juda o'rgatib qo'yadi-da. Nimadir odam bitta narsa qilib ko'radi, o'sha bir shovshuvlashib ketsa, shunga ko'proq urg'u berishga harakat qiladi. Bu bizni ham boshimizdan o'tgan. Lekin boshqacharoq shaklda o'tgan. Misol men o'ylaymanki, bari qahramon tanlash kerak. Bugungi kungacha juda ham ko'p intervyularni amalga oshirdingiz. Hech qachon esingizdan chiqmaydigan va haqiqatda zo'r bo'ldi. Degan xulosaga kelgan va sizni yangi fikrlaringizga sababchi bo'lgan intervyu qaysi? Harakatingizda. Mana Azam Shokirjonov degan aktyor bor. U ko'pchilik Dehqonqul obrazi bilan yaxshi taniydi. Keyin Lavs filmidagi obrazlari bilan o'sha yaxshi halim inson sifatida tanishadi. Men ular bilan umuman intervyu bo'lmagan. O'zi meni o'sha peshonamga, qismatimga o'sha ko'p intervyu bermagan odamlar ko'p uchraydi va bu juda ham men o'zim mazza qilaman bundan chunki ular ochilmagan qo'rg'on bo'ladi. Siz u bilan birinchi marta intervyu qilgan bo'lasiz va birinchi taqdim qilgan bo'lasiz. Azam Shokirjonov bilan avval intervyu ko'rmaganman.
Birinchi marta intervyu qilganmiz, men prosta shok bo'lib qolganman, misol uchun. Nega? Qaysi fikrlariga? Hamma fikrlariga. U intervyuda, misol uchun, ibrat ham olasiz, shukr ham qilasiz bu hayotda yashayotganingizga. Ular yetimchilikdan, yetim bo'lib o'sganlar. Juda ham qiyin vaziyatlar. Juda ham qiyin. Qiz ham shu davrada ular bilan gaplashgan. Yo'g'i, ha. Mendan keyin bo'lgan men uchun. Mendan keyin bo'lgan. Xullas, keyin endi ko'pda buna qahramonlarim ko'p, chunki men qahramonni tanlayman, chertib-chertib, misol bir vaqtlar to'g'ri bu shov-shuvli bo'lar balkim degan fikrlar ham bo'lgan, unda yosh bo'lganman. Hozirchi, hozir mutlaqo menga qanchalik tanilmagan bo'lsa, shunchalik yaxshi. Ferizdan hozir gapidan to'g'ri aytib ham, endi intervyu ko'p. Hozir maqtansak, ko'rsatdan hamma shunga o'tib ketadi. To'g'ri, yaxshi intervyular bor, yomon intervyular ham bor, hammaniki ham hamma narsa ideal bo'lmaydi. Ideal bo'lsa tugaydi o'sha narsa. Lekin menda ham bor, yaxshi intervyular bor, o'zimga ham yoqqan, xalqqa ham yoqqan. Kim bilan bo'lgan u intervyu? Ko'pda qolsan. Ayting, misol ayting. Masalan, men kutmaganman u odam bilan shunaqa intervyu bo'ladi deb, lekin ko'rilish soni juda kam bo'lgan, afsusdaman, Davron Fayziyev. Juda ham zo'r suhbat bo'lgan, menga o'zimga shaxsan yoqqan. Anaqadagi odam ham zo'r intervyu berganlar. Haqiqatdagi sohib aka. Zo'r intervyu berganlar, hayotiy intervyu berganlar, odamlar o'rganadigan narsaga intervyu berganlar. Endi ko'rilish soniga keladigan bo'lsa, umumiy 2022-2023 olamiz. 2022 da barcha g'ofir zo'r ko'rilgan. Feruz sizdachi? Eng ko'p ko'rilgan intervyu. Alisher Uzoqov bilan bo'lgan. Dubayda bo'lgan. Dubayda bo'lgan intervyu. 2023 ga o'tganimizdan keyin to'g'ri hozir aytganingizdek o'sha plus 18 gaplar, temalar bo'lgani uchun menimcha Ilfar Hamidov ko'p ko'rildi. Shuning uchun ham ularni takror taklif qildingizmi? Yo'q, takror taklif qilishimga sabab o'sha yana PR ga ishlayotgan narsa bo'ldi. Men aniq bilardim, ikkinchi olingan intervyu birinchisidagi bo'lmasligini. Buni jamoaga maslahat sifatida aytgandim, lekin harbiy ko'rsatuvni, harbiy dasturni o'zini o'zini tomoshabini bordi. Men pozitsiyam shunaqa bo'lgan oldindan hozir ham aytaman. Yomon illatli odam yaxshi narsani otalar so'zi farmad narsani ko'rmaydi. Men o'shnaqa odamni mashinaga olib kirib turib, keyin yaxshilikka boshlab erishganman bu narsaga. Ikkinchi takror intervyu taklifi sizdan chiqdimi yoki Nilufardan? Nilufardan chiqdi. O'zi xohladi. Yo'q, Nilufardan chiqdi desam ham noto'g'ri bo'ladi, mendan chiqdi desam ham noto'g'ri bo'ladi. Bu umumiy gaplashib kelishuvda bo'ldi. Ya'ni intervyu olish kelishib olamiz, qilamiz dedik. Bo'ldi, xo'p deyildi. Ular ham rozi bo'ldilar. Vaqtida albatta boshlanguncha, yurg'izguncha qiyinchiliklar bo'ladi. Bugungi kunda qaysidir ma'noda o'zingizning auditoriyangizga egasiz va aynan shu ijtimoiy tarmoqdan olinadigan mablag'ga egasiz. Shuni o'zi sizga yetarlimi yoki qo'shimcha faoliyat turingiz bormi yana? Harakatingiz. Menda bor. Yetmaydi menda. Yurashi nima deydi faqat. Xo'jalik deydi, nima deydi? Chorvachilik deydi. Ha, shunaqa ishlar bor. Yaxshi yo'nalish. Ha, endi bir yaqin odamdan tavsiyasi bilan endi chorvachilik deganda 300 ta mol, 700 ta qo'ymas. O'ziga yarasha yomon emas. Kasb shunki yurishga yetadigan pul chiqib turadi, yomon emas. Albatta. Halol harakat qilinadi endi, shu bir narsalar qo'shimcha ishlar qilmasa bo'lmaydi. Nafaqat u boshqa bosh, keyin men ish tanlamayman o'zi. Shunday paytlar bo'lganmi o'zi? Masalan, bo'lgan. Mol so'yganman. Qiyinchiliklar tufayli. Mol so'ygansiz? Mol so'yganman. Hisobga qilgansiz? Men 5-sinf sınıf bitirgandan keyin otam har maktab bitirgandan keyin otibsgan bo'lganda ishga berganlar. Marojniy sex, har qanday ishlar? Har qilishda, har qanaqada. Marojniy sex, kolbasniy sex, makaron sex, xushxonada, bozorda go'sht sotish, hamma ish qilganman. Pishitganda o'sha jarayonlar. Endi tilimni ko'proq pishitib olganda. Chunki har xil odamlar ko'rishganman-da. Keyin har xil odamlar muomala qilganman. Endi o'sha paytda o'zida одновременно keyin o'sha 9'dan o'tgandan keyin 9'dan o'tgandan keyin sekin orasiga boshlovchilar ham qo'shiladi. Ya'ni endi tasavvur qiling, hamma narsada ma'lumoti bor odam qancha gap gapira oladi. Qancha temaga aralasha oladi. Libo temaga aralasha oladi, u odam biladi-da, chunki hamma narsada ozgina-ozgina xabari bor, sohalardan demoqchiman. Men hozir o'ylab qarasam, o'qib diplom olib qilish kerak bo'lgan ishlardan tashqari hamma qo'lim yig'inadigan ishlarni qilib chiqqan ekanman, hammasini. Hayotiy qarashlar pishitadi. Hammasini qilganman. Sizdachi? Menda shu faqat ish, men shu. Faqat jurnalistika. Endi intervyu ham oson emas. Har xil odam bor, har xil suhbatdosh bor. Abduvosdagi ma'lumot oldikki, aktrisa Mohira Nurmatova bilan intervyu bo'lgan sizda va u ijtimoiy tarmoqlarga chiqmagan. Nega? Qanday bo'lgan o'zi bu jarayon? Chunki ko'rgan kuzatgan bo'lsangiz, Chutki TV kanalini shiori bor, talabi bor. Chutki TV kanalida kesilmaydi. Bor-bor kesilmaydi. Lekin qo'yilmasligi mumkin. Qo'yilmaydi demaganman.
kesilmedi deganman. Lekin qo'ymagan intervyularim bor, bitta emas qo'ymagan. Sabablari bo'lib qo'ymaganmiz. Qaysinasidir kadr nito bo'lgan, qaysinasidir mavzu nito bo'lgan, qaysinasidir ovoz bo'lmay qolgan. Unaqa intervyu hammada bor menimcha. Iminni Mohira opa masalasi dedi degan bo'lsa, Mohira opani intervyusini qo'yganligim bir nechta misqollab yig'ilgan obro'larni oyoq osti qilishi mumkin. Ularni bilmaganman. Ha, u qanchalik haqiqat yo'q, men uyga borib tekshirib kelmayman. O'shaning uchun qo'yilmagan. Uning uchun Mohira Nurmatovani mavqeyiga, Mohira Nurmatovani obro'siga yarashib bo'lmagan javoblar ham bo'ldi. Mani atrofimda jamoam bor, Feruz o'zi mustaqil bo'lgani bilan menda mashtaqi jamoani ikkita yelkamdan ushlab to'xtang degan uchun jim bo'ldim. Shu bolni qo'ying, aka shuni qilmang deydi. Endi mana juda haqorat bo'ldi. Yo'q, qo'yilmagandan keyingi haqorat deb aytaman. Yana nima deyman? Bu narsani qo'ysam juda bir katta-katta san'atga tegishli odamdan obro'sini to'kish. Mani nima haqqim bor uliq misqollab yiqqan obro'sini bitta odam bilan intervyusida to'kishga? Undan ko'ra men o'sha intervyudan voz kechaman. Demak, ular boshqalar haqida ham fikr bildirgan. O'sha boshqalar haqida asosan fikr bo'kitib qoldi, lekin menga maqsad unaqa qo'yilmagan edi. Unaqa bo'ladi deilmagan intervyuda, lekin qo'ymadik bo'ldi. O'sha va'da kesib tashlamasligimizga va'da bergan shu va'damiz turibmiz, qo'ymasligimiz mumkin. Bizda esa boshqalarni muhokama qilish aslo istagi yo'q. Bugun bayram, keling mana shu bayram kayfiyatini saqlab qolamiz va biz yaxshi ko'raman, lekin hurmat qilaman ijodga sifatida. Bayramingiz bilan sizga ham. Ani desa monitorga e'tibor qaratishimiz kerak. Yanada kayfiyatli bo'lgan jarayon. Bilamiz, minglarcha intervyu bo'lgan. Va qaysi birlari sizni xotirangizda qolgan? O'sha soatlab kimnidir yuziga termilib o'tirgansiz va nimalari sizning esingizda qolib ketgan? Hozir biz sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Sizga gap berasiz. Buning uchun esa monitorga siz hozircha qaramay turishingiz kerak. Bizni shu sehrli monitorimiz aylamasin. Ha. Marhamat. E'tiboringiz markazida bir necha mashhur diktorlar va ularning yuz qismidan ayrim qismlar taqdim etiladi. Qaysi raqam ostida kimning surati ekanligini topishingiz kerak. Balki suhbatlashgansiz, lekin orasida bor. Ularni juda yaxshi taniysiz. Topganingizni aytishingiz mumkin darhol. Abdumo'min O'tbosarov, Shuhrat Qayumov, Rahmatilla Mirzayev. Rahmatilla Mirzayev. Uchinchidagi zo'r inson Sohib Alijonov. Endi esa ochib ko'ramiz, marhamat. Qanchalik to'g'ri? Ehoyat. Juda ham ajoyib ishtirok bo'ldi. Sizlarga rahmat aytamiz. Kayfiyat uchun rahmat sizga. Samimiy suhbat uchun rahmat sizga. Hamisha elning nazaridan qolmang deymiz. So'zingiz o'tkir bo'lsin, fikrlaringiz teran bo'lsin, qalamingiz hech qachon o'tmaslashib qolmasin. O'z yo'nalishingizni mohir ustasisiz, bunga ko'z tegmasin. Faoliyatlar bar davom bo'lsin, yaxshi natijalarni sizdan kutib qolamiz. Hamisha Feruz siz aytganingizdek, ishingizdan mazza qilib, lazzatlanib, baraka topib yashanglar. Albatta. Ana endi esa kichik siz uchun atalgan sovg'amiz bor. Bugungi kun uchun Omonamon dasturidan sizga esdalik sifatida Jurnalistlar kuni muborak bo'lsin. Va shu jurnalistlar kuni bilan hammani tabriklab qo'yamiz shu o'rinda. Televideniyadami, YouTube'dami, redaksiyadami, gazetadan faoliyat yuritgan hammalaringizga bayramingiz muborak bo'lsin. Ijodkorlarni, yigitlarimizni ham hammalariga kattakon rahmat deymiz. Taklif uchun ham rahmat. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat. Sovg'alarni qabul qilasiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Rahmat. Yana bir bor dasturimizga xush kelibsiz.